Besh tashabbus olimpiadasi doirasida kurash bo'yicha bosh prokuror kubogi sport musobaqasining Toshkent shahar bosqichi final bellashuvlari bo'lib o'tdi. Unda 18-30 yosh toifasidagi erkaklar va ayollar 9 ta vazn toifasida murosasiz bellashdi. Niyatlarimiz o'tgan yilgi natijadan ko'ra yaxshiroq natijaga erishish. O'tgan yili Toshkent shahar jamoasi 2 ta oltin hamda 1 ta kumush, 1 ta bronza medali bilan faxrli 3-chi o'rinni egallagandi. Jizzaxda bo'lib o'tadigan respublika bosqichida Toshkent shahar jamoasi chempion bo'ladi degan umiddamiz. Ushbu musobaqalar yoshlarda o'zbekona mardlik, halollik va or-nomus tuyg'ularini shakllantiradi. Chekka mahallalardagi iste'dodlarni kashf etishga yordam beradi. Qolaversa, o'g'il-qizlarni zararli odat va bekorchilikdan uzoqlashtirib, sog'lom hayot sari yetaklaydi. Turnirda o'z vazn toifalarida Shavkat Saydullayev, Sunnatbek O'rolov, Hamidulla Nurimov, Farruh Madatovlar barcha raqiblardan ustun ekanligini isbotlashdi. Ayollar bahsida esa Shohidaxon To'rayeva, Mahfuza Aminova, Sevinch Isaqova, Amina Rashidovalarga teng keladigan raqiblar topilmadi. Besh tashabbus olimpiadasida 57 kilogramm vazn toifasida birinchi o'rinni qo'lga kiritdim. Buning uchun trenirlarimga kattakon rahmat va respublika bosqichida ham birinchi o'rinda olishni va'da beraman. Yakunda barcha g'olib va sovrindorlar diplom, medal hamda qimmatbaho esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar.